Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlari, qadrli do'stlar. Charchamayapsizlar? Mana xudo xolasa bugun tuman aka. Juda qattiq sovuq bo'ldi vodiyda. Sovuqda ham ayna Ob-havo Manap aka mana originallari salomlashib qo'ying aka. Muxlislarga hammasiga salom. Gap yo'q. Sovuqda mayna qilib turishaman. Ha, yana keldikda, chaqirdilar kelib, xudo xolasa makonlar sotilgan, sotilmagan bir qator afzul qilib o'taveramiz, tomosha qilib, qo'ldan kelgancha like bosib qo'yasizlar. Tashqariga ataylab chiqartirdik, biz uchun obunachilar ko'rsin deb tashqariga chiqardik, o'zi ichkarida edi. Ichkarida edi, sovuqda edi. Ha, mana makyonlarda girakillari mana mana shu yerda o'rtoqlar. Bularning ichida endi qaysi sotildi, qaysi sotilmadi aka? Bularda ham ikkita xo'roz bilan shu kulmakiyon qoldi xolos, sotiladi. Sotiladigan. Ha. Uni sotilmaydi. Shalpoq sotilmaydi. Shalpoq sotilmaydi. Ichkarida bor, sotiladi ular. Ichkaridagilarni ko'rsatamiz, xudo Ichkaridagilarni xohlasa. ko'rsatamiz. Oldin bular bir qator yaqinlashtirib tomoshaga bo'lsa ham. Sotiladigan ikkala xo'roz bilan kulmakiyon. Kulmakiyon. Kulmakiyon ko'pchilik so'rayotgandi mana. Kulmakiyon Gap so'z tuxumga keldi уже. Уже kelib bo'ldimi? Qaqqalab qolibdi. Xo'roz ham aka chakana xo'roz emas ekan, baquvvat ekan ha. Bu o'sha o'zingiznikini hamtanasi, ko'k Ha, ko'k tantanasi haligi, gap yo'q. Ko'k tantanasi mana. Salomat bo'lasizlar Mana yana. ukasi. Bu ukasi buni. Ichkarida yana bor, xudo xohlasa olib Ichkarida chiqamiz, bor. birin ketin. Ha, chiqarib chiqaman. Gap yo'q. Mana o'sha Gultepa so'ragan makin mana shu. Gultepaga ketadi bu, ha? Tuxumda. Tulaymakan, o'ta cho'tki. Og'ir ha? Ikkita makin. Ikki tulaymakan mana. Hozir bunga klient kelyapti, olib ketar ekan buni. Nasib qilsa, endi kelishib, gaplashib, savdolashib qolsa, Bu ham tuxumga keldi уже. kulmakan ha bu. Kulmakiyon. Kul mana. Kullardan, chiroylilardan. Ha, joning sog'. Xo'roz bo'lib qolibdi bu bashti. Yoshiga yetdi. Ha, yoshiga yetdi. Yetib qoldi shu mana. Qanotlar yetib qoldi. Gap yo'q. Butun. Gap yo'q. Zo'r ekan ha. Chotki mana. Mana bu kul. Kul xo'roz. Asli bu yaxshi boqib yuborsangiz, ha, joning sog' bo'lur. Yaxshilab yedirib ichirib, chiroyli qilib boqish kerak edi buni. Mana kulmagionni ham ishtahalari zo'r ekan. Bu ham sotuvdami aka? Sotuvda. Sotuvda. Chiroylisi ekan ha. Makinimni qizi. Qizi mana. Go'zal makiyon ekan. Makiyon. Gap yo'q. Tuxumda mana. Tuxumda tayyor. Toza ekan ha. Qo'yaveramiz qani. Yaxshi makiyon ekan o'rtoqlar. Ishqibozlar uchun. Parlarini qarang, tozaligini ha. Kish kish kish. Ana xo'roz. Xo'rozni yigit ekanda u. Go'zal makiyon ekan. Bular komplektda bular. Komplekt yurishibdi bular mana. Zo'ra bu ham ha. O'ta cho'tki mana. Voy joning sog' bo'lar. Juda ham chiroyli kul xo'roz ekan mana, o'rtoqlar. Yordan terib kelingan o'tlar maza qilyapti, ha. Ishtahani ochadi endi bu o'tlar. Mana xo'roz, qora xo'roz ishqibozlar uchun. Bu ham tulaga bu ham. Yanvarskiy yoshiga yetgan ekan ha bu ha. Gap yo'q, yoshiga yetganidan ekan xo'roz ishqibozlariga. Sog'lom, oyoq qo'llari butun. Ko'z tumshuqlar hamma yoq butun. Sal shabadalashi bor. Shabadalashi bor. Sal shabadalab qoldi. Tashqarida yuribdi. Ha. Ozgina shabadalashi bor ekan. Makiyonda original ana shu qora xo'rozlarimni enasi. Enasi. Toza koreys. Yaxshi makiyon ekan ha. Tixi bor mana. Ikkala oyog'ida ham tixi bor. Gap yo'q. Tuxumda bu makiyon. Tuxumda. Ushlab topib ko'ring. Ha, olib kirib qo'yaptilar issiqqa. Gap yo'q. Ana o'rtoqlar. Zo'r bo'lib qolibdi, xudo xolasa bu. ha. Gap yo'q. O'ta cho'tki xo'roz bu ham. Qancha 4,5 kilo bormi? 4 kilo ustida. 4 kiloni ustida. Martskiy cho'jata. Martskiy. Ularni chiroyliligini qarang. Gap yo'q. Yaxshilab mana shunda ko'rib olinglar. O'tgan safargidek, O'tgan safargidek o'tgan bo'lmadi. safar u svetoforda incha turib qoldi-da, siz nima qildi, aynan o'tib. Donchi. Bemalol ko'rib olinglar. U ketdimi? Ay, o'sha topdi. Tukka chiqardi, hisoblardi. Yaxshi cho'ja. Issiqda chiroyli qilib boqsalar ham zo'rib ketadimi? Ha, xudo xohlasa mana. Sog'lom ekanmi? Mana shuncha shu vaqt ichida nima qildim? Akangizga men tashlayman, to'g'risi mana shuni. Akangiz ko'radi. Ha, ya bo'ldi ha. Qabul. U nima bo'lgan ekan Aka, o'tkazib? mana sog'lom ekan. Ha? Xirillagan nimaga degan? Shabadalagan shu Shabadalagan nima, issiqda chiqdi. Ha, Mana bunaqa tumanda svetoforda kutib qoldim. Bunaqa chetka deydi. Mashinani ichida desam bilinmaydi. Men mashinada emas, rosa nimada o'tganman, fabrikada o'tganman. O'zimning texnikam yo'q. Ha, mashinaga Mana. solib qo'ychi. Tez mashinaga, nima, qani mashina? Qog'ozini solib qo'y. Mashinada olib o'tirib. O'rtasida Buni to'g'ri. Bo'pti, O'zingizdan baraka toping. Baraka toping sizdan ham. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar.